Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Quyida shahodat kalimasi ma'nolari, ma'nosi, shartlarini bayon qilamiz. Ikki shahodat kalimasi deganda la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh, ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh deyish ko'zda tutiladi. Bu kalima ma'nosi quyidagicha: Allohdan o'zga haq iloh yo'q. Muhammad Allohning rasulidir. Allohdan o'zga iloh yo'qligiga guvohlik beraman. Muhammad u zotning bandasi, rasuli ekaniga guvohlik beraman. Ettiga la ilaha illalloh kalimasining fazilatini. Ana endi buni ma'nosini, shartlarini ko'rib chiqamiz. Biz mo'min musulmonlar Allohdan o'zga haq iloh yo'qligiga guvohlik beramiz. Shuning uchun ibodatimiz ham to'atimiz ham faqat Allohning o'ziga qilinadi. Biron narsaga muhtoj bo'lsak, Allohga duo qilib hojatimizni ravo qilishini so'raymiz. Boshimizga musibat tushsa, Allohdan kushoyish so'raymiz. Jonliq so'yayotganda ham yolg'iz Alloh nomini tilga olamiz. Nazrni ham Alloh uchun qilamiz. Allohning mulkida, tasarrufida ham sherigi yo'qligini tasdiqlaymiz. Xullas, barcha amallarimiz Alloh roziligi uchun qilinadi. Nazr degani bir narsani nazr qilish. Mana Alloh agar menni ishi Mamma ishim qilsa, sen uchun mana ish qilaman deb nazar qilish, Alloh ishi niyat qildim, shu ishim yaxshi muvaffaqiyatli chiqsa, seni yo'lingda qurbonlik qilaman, yoki men palonchi bandaga yaxshilik qilaman deb niyat qilish ana o'sha nazar bo'ladi. Mamma ishi o'xshasa, ana o'sha nazarga vafo qilish vojib bo'ladi. Nazar ham faqat Allohga qilinadi. Bu ham bir duoni, iltijoni bir ko'rinishi. Shuningdek, biz Nabiy sallallohu alayhi va sallam Allohning bandasi barcha insonlarga, jinlarga yuborgan elchi ekaniga guvohlik beramiz. Ana ma'nosi qanaqa? Shahodat kalimasini. U zot o'tmishda, ya'ni payg'ambarimiz o'tmishda bo'lib o'tgan, kelajakda yuz beradigan hodisalar haqida bergan barcha xabarlarni tasdiqlaymiz. Halol deganlarni halol deymiz. Harom deganlarni harom deymiz. Buyurgan ishlarni bajaramiz. Qaytarganlardan tiyilamiz. Maxfiy va oshkora tarzda shariatlarga bo'ysunamiz, sunnatlarga rozi bo'lib amal qilamiz. Bilardim, rozi bo'lib. Ana, farqi bor shuni. Zero u zot bizga Allohning risolatini omonat bilan to'liq yetkazdilar. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisalomga itoat etish, Allohga itoat etish, u zotga osiy bo'lish, Allohga osiy bo'lish sanaladi. Osiy bo'lish degani shu aytganini qilmaslik osiy bo'lish. Shahodat kalimasi islomdagi boshqa amallar uchun tayanchdir. Tayanch degani mana bu asos. Chunki banda ikki shahodat kalimasini tili bilan aytib, qalbi bilan tasdiqlamasa, o'qigan namozi, tutgan ro'zasi, bergan zakoti, qilgan haji hisobga o'tmaydi. Amallar qabul bo'lishi uchun iymon keltirish lozim. Iymon mana shu ikki kalimani dildan chiqarib, ixlos bilan aytish bilan bo'ladi. Kimdakim mana shu ikki kalimani aytsa musulmon bo'ladi. Islomga kirishning birinchi sharti shu. Albatta, kofir, mushrik odam islomga kirmoqchi bo'lsa, mana shu unga shahodat kalimasi aytiriladi. Shahodat kalimasini til uchida aytib qo'yilsa kifoya emas. Qalb ham uni tasdiqlashi kerak. Tilda talaffuz qilinayotgan jumla ma'nosi dildan o'tib, unda biron shubha gumon qolmasligi shart qilingan. Demak, shahodat kalimasining sharti 7 ta ekan. 7 ta diqqat bilan eshitamiz. Birinchisi, tili bilan talaffuz qilayotgan kalima ma'nosini yaxshi bilish, uning mazmun mohiyatini qalbiga joylash. Ikkinchisi, shahodat kalimasini hech shak shubhasiz qat'iy ishonch bilan aytish. Mana shu kalimaga zohiriy botiniy jihatdan bo'ysunish, ya'ni tanasi qalbi bilan unga amal qilish. To'rtinchisi, uni to'liq qabul etish, shartlardan birontasini inkor qilmaslik. Beshinchisi, shahodat kalimasida ixlosli bo'lish. Ixlosli bo'lish nima degani? Nomiga aytib qo'ymasdan kalimaga muvofiq hayot kechirish. Ana shu eng muhim nuqtasi hisoblanadi. Oltinchisi, faqat tili bilan aytib qo'ymasdan butun vujudi, qalbi bilan tasdiqlash. Mana la ilaha illalloh deymiz, til aytyapti, lekin qalbimiz ham tasdiqlasin uni. Haqiqatan ichimizdan bilaylik Allohdan o'zga iloh yo'qligini. Yettinchisi, shahodat kalimasiga uning ahliga muhabbatli bo'lish. Ya'ni la ilaha illalloh deb haqiqiy musulmon bo'lganlarni yaxshi ko'rish, ularga xayrg'oh bo'lish. Ana bu ham muhim. Biz mu'minmiz, musulmonmiz. Ana boshqa mu'min musulmonlarni ham yaxshi ko'ramiz. Nega? Chunki Parvardigorimiz bir, rasulimiz bir, qiblamiz bir, kitobimiz bir, yo'limiz bir. Ana o'shaning uchun qarindosh bo'lmasa ham bizga nasab jihatdan. Lekin dindosh birodarlarimiz hisoblanadi.
ana ularning haqqiga duo qilamiz. Mo'min musulmonlar bir-biriga birodar bo'ladi.